amerikaga kelib siz уже ham orzuyingizga erishasiz ha har zamonda to'y gaplarni ham aytibverasiz korish kerak to'g'ri bunaqaga именно so. man qolib ketganim uchun ana shunaqa bo'lgan bo'ldi bunaqa nelegal narsa haqida gapor ertaga yana odamlar boshida amerika nimaligini bilmaganda man maktabda o'qib yurgan <laughs> paytimda bilardim o'ylaydiki shu hayot faqat shu qishloqda deb <laughs> eng qiziq joyi boru layk like, bosmanglar shu videoga voy gapizga bu e <laughs> man boshid qani kameram qani mana shu farqi yo'q do'stlar podkastimiz blogerlar bilan mana endi amerikadagi o'zbeklar bular amerikada mashhur blogerlardan biri shermuhammad amerika orzusi nazbek o'z offisial bilaman amerika haqida kontent qilishadi asosan ho'p bulardan mana hozir qisqacha intervyu olamiz amerikadagi hayot intervyu emas intervyu yana intervyu janriga o'tib ketdi man вaобhе interyu boru vashе o'rganib qolibman ha o'rganib ketasiz xotiram hozir bulardan amerikadagi hayot haqida qisqacha gaplashamiz shu qatorda o'zim ham birgalikda suhbatlashamiz да birgalikda mayli bosduk unda gazini давай ketdik yomonyomon mani kanalimni ko'rib turgan endi mani tanimaydiganlar bo'lib qolsa agar man sanjarman amerikada de besh oy bo'lganman shu paytgacha toshkentda tug'ilganman vestda o'qiyman uylanmaganman yaxshi bolaman deb yaxshi bolaman amerikada vit chakib ko'rmaganman ho'p sizlar haqinglarda endi bular amerika orzusi lazbek o'ziz haqingizda aytib bering qisqacha lazbek aka siz boshlang aka hurmatizbor aka ho'p ismim lazbek o'zi laziz lazzbek deb aytaman nicknam qilib qo'yganman samarqandlikman samarqandlik bo'lganim uchun amerikada emasman amerikada o'zi juda ham ko'p insonlar keladi ho'p ikki yildan beri amerikadaman ikki yil bo'ldi kelganimga turistik viza bilan kelganman va bu yerda legalizatsiya qilyapman hozirgi vaqtda uni olib ketayey voy mani ismim muhammad amerikada hamma mani muhammad deb chaqirishadi man farg'onani marg'ilon degan shahridanman amerikanlar ham nurmuhammad deb chaqiradi да да основной amerikanslar muhammad deb chaqirishadi lekin bizni o'zbeklar bilishadiki Uh, muhammad degan ism ham kam lekin qanaqangidir qo'shimchasi bor to'g'ri mani ismim o'zi uh, aslida dokumentalni sher muhammad ho'p biz bunga ko'proq ahamiyat bermaymiz mani battaligimni asosiy sababi amerikaga kelganimga salkam ikki yil bo'lib qoldi mani ham bir yarim yildan oshdi birinchi man polshadan amerikaga shu amerika, amerika orzusi bilan kelganman и shu orzu bilan amerika orzusi tele, uh, instagram telegram kanaliga obuna bo'ling bo'linglar <laughs> <laughs> da, da telegram kanalimizga ham obuna bo'linglar ну no, основной no, instagramda ijod qilamiz zo'r gap yo'q да um, uh, yo. man ham gap yo'q uylanaman yaxshi bolaman bolamanqaranglar mana bu amerika Or. orzusi niknami manga juda yam yoqdi sizniki to'g'risini aytsam rahmat rahmat ayting nimaga nimaga sababi manda ham bir paytlar maktabda o'qib yurganimda amerika orzusi bo'lardida yeah, и yeah. bu har bitta insonni amerikaga kelmoqchi bo'lganini ichidagi gapida amerika, gapi, amerika yeah, orzusi yeah. bu uh, american dream bu anu, de? Uh, Times uh, h time squereni ko'rish jonli vertolyotda tepadan manhettendan ko'rish hg chiqib tepadan manhettenni ko'rish bu hammani orzusi amerika orzusi yeah. ya'ni mani unaqa joylaga chiqqansiz shu obunachilarngizgi ko'rsatgansiz да д endi aytmoqchi edim karchi maqtanishemasin ну а так man hozir mana sanjar aytgan gaplarni hammasini qilib ko'rganman I manda ham xuddi shuna bo'lgan karоchе maktabda o'qib umuman shu Amerika kelishimdan oldin bitta bitta orzularimdan bittasi amerikaga kelish и shu aytgan narsalarni qilish bo'lgan times borganimda bu hissiyot umuman boshqacha haligi Uh, hammada har xil narsani birinchi marta qib kko'rgan yaxshi narsalarda hammada har xilku lekin amerikaga kelib siz уже ham orzuyingizga erishasiz yangi dunyo hamma yo' o'zi atrofinizda yangi narsalar и hmm. siz haligi xuddi orzuyizdagi hayotga tushib qolgandek his qilasiz u xuddi shu narsalar sizda qayta qayta bo'ladi qachonki siz o'sha siz aytganda eng katta binolarga chiqqaningizda misol man g chiqqanman и uh, undan tashqari vertolyotga chiqqaningizda u yana boshqacha şey, taassurotlar Uh, uh. endi undan tashqari uh, ay uh. uh, uh, uh. uh, uh, bu aytishimdan sabab bizni ko'rayotganlar и bizni biladiganlarda hammasida bu narsa bor deb o'ylayman amerika orzusi и shularda o'zida hammasida plani bor yaxshi niyatda shu narsalarni qilishdi maqsad qilgan man buni albatta hammaga tavsiya qilaman inshaalloh kelsalaringiz ko'ringlar buni taassurotini so'z bilan ifodalash bu iloji yo'q sizlar o'zlarig qilib ko'rishlaringiz kerak amerika sizlarda qanaqa amerika, amerika orzusi bor kommentariyada обязательно yozinglar faqat amerikanes qizlar bilan gaplashish demanglar <laughs> да endi qaranglarda mana hozir bu bu mavzuga ham balkim kirarmiz balkim kirmasmiz amerikadaha uh, hammada har xil taassurotlari bor amerika haqida misol qizlar bilan gaplashish uh, qo'pol endi bu narsa noto'g'ri lekin uh, biz bu narsalarga joy hozir anaqa qilmaymiz <laughs> e'tibor <laughs> unchalik qaratmaymiz asosiy fokusimiz biz asons, biz o'zimiz o'qish man o'zim universitetga o'qishga kelganman kelganmanи o'qishga kelganman buijoir amerika qizlari haqida gaplashamiz bu bo'pti давай boshladik bo'lmasam bu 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 narsa stop stop hozir bizani uchalamizni bog'layotgan bitta narsa bor blogerlar uchta narsa bor deylik daвaй boshladik birinchisidan boshlasak op birinchisi amerika orzusi boya aytganingizdek hamma o'zbeklarda bor va hop uh, ikkinchisi bu eng kattasi bu bizada amerika vizasi bor pasportimizda uchalamizda ham biza ikkalamizda exspire bo'lganytoch pasporti ham keragi yo'q bizga да и hozircha hea bor bu viza yaqinda oldilar ey sanjak bizga yaqin yursangiz sizniki ham уже kuyib ketadi o'zbekistonga borish yo'q man man mana shu mana shu mavzu mana shu mavzu haqida ozroq gaplashaylik chunki mana hozir oxirgi vaqtlarda kelayotgan insonlarimizni deyarli to'qson foizi deylik to'qson foizida to'g'risida to'qson foizi amerikada qolyapti va amerika yoqyapti amerikaga o'z hayotini qurishga ya'ni harakat qilishyaptida uh -huh. man ma, mana shu mana shu narsa nima deb o'ylaysizlar man o'zim ma uchun masalan man to'g'ri deb o'ylayman kim mm -hmm. kimdir balkim noto'g'ri deb o'ylashi mumkin masalan ma o'zi oddiy vizada kelganman va shu mm -hmm. bilan hozir amerikada legalizatsiya qilyapman amerikada hayotimni mm -hmm. quryapman va и такдал д o'sha narsa qarang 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 aka bitta narsada bu narsaga to'g'ri yoki noto'g'ri deyish o'ta noto'g'rida de. <coughs> sababi shu <coughs> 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 hammada sharoit har xil rahmathbo'ldi o'tiringlro'tiringlar 'tiringlar bo'ldi qarang qarangbaqila hammada bu sharoit har xil kimlargadir bu yagona yo'l bo'lishi mumkin amerikaga kelib yangitdan hayot boshlash kimlar uchundir bu noshukurlik bo'lishi mumkin hammada sharoit har xil shunga qarab bu narsaga anaqa qilish kerak e'tibor berish kerak kerakда rahmat har zamonda to'g'ri gaplarni ham aytib turasiz umuman olganda amerikaga yo'q savol nima berdingizqa savolemas mana shu mavzu haqida viza viza mavzui haqida to'qson foiz odam qolyapti va ko'pchilik ba'zilar ko'pchilik emas ba'zilarni aytaylik o'sha odamlarni ayblayaptida masalan mani ko'pchilik ba'zilar ayblaydi то что siz masalan turistik viza bilan qolgansiz va o'sha o'shanin uchun masalan o'zbekistonda viza berish shansi tushib ketgan de siz qolib ketganмch именно men qolib ketganim uchun mana bo'lgan bitta narsa bu gapni aytmoqchi bo'lsam bundan oldin bitta maqolni aytib ketay amerika amerikagap eshiting esli bola bo'ling qo'lingizni bunday qilib o'tiring короче amerika bu narigi dunyoga o'xshaydi atka borgan odam qaytib kelmaydi deyilganda endi bu narsa ko'pchilikda siz o'zi haligi sal anaqaroqsiznarohal man yaxshiama hali hali kelajak oldinda hali kelajak oldind h kim maydi hali qozonga yaqin yursangiz bizga o'xshab vizalaringiz ekspire bo'lib ketadi keyin qaytarma yurasizyana xudoga shukur yaxshi hammasi hammasi yaxshi yaxshi bo'lsin sizga yaxshilik nasib q tilab qolamiz qarang biz mavzuyimiz amerikaga ko'chib kelish haqida bo'lyapti hozir keloris mana qarang siz borib kelib ykerak yo'q klorverish kerak degan ma'nosi ikki xi meksika bo'ldi hozir qaranglar qaranglar hozir sanjor o'zbekistonga boradi to'g'ri unaqaga kiradi nimaga ochiqchasiga manbuyer keiglar demayapman meksikaga kelinglar meksikadan kelinglar demayapman nima deyapsan kruiz <cruise> orqali kelishsin deyapman ha ha bo'ldi значит haligi odam nima deydi tushunmadik sabab mana shunaqa qolganlar ham tushunmagan xohlasangi shunaqa servis sotsam bo'lar ekan borku kruiz orqali odamlarni ameriaga olib borish да а anaqa qiling udentlar haligi suv osti kemasidan jo'natb bo'ldi bunaqa nelegal narsa haqida gapiris ertaga yana eng qizig'i siz boshladiz yo'q o'zi o'zi boru tema mana tilla suyagi mana qimirlab ketaveradi amerikaga eng ko'p kelgan o'zbeklarni to'qson foizi deylik 哎。 o'zizni narsangizi o'yna o'ylab turing hamma o'ynagin bosib turing voy nimaga hayasi nima qilyapiqaranglar aka siz gapiring siz yaxshi gaplar yo hozir mana qarandglarda biz amerika haqida gapiryapmiz Biz o'shaamiz vizadamiz lekin eng ko'p kelgan o'zbekistondan kelgan odamlar green kartada kelgan to'g'ri to'g'ri 2000 yillardan adashmasam agar uje kelishni boshlagan 2000 yillardan o'sha o'yin o'ynashni boshlashgan eng ko'p odamlar samarqanddan o'ynagan o'sha vaqtda и bu ham biznes bo'lib ketgan akalar kelinglar hozir bitta narsaga anaqa berib ketaylik eksplanation explanation nima deyapti nima deyilardi tushunmadim tavsif boagini bongav tavsifi tadbir berib ketaylik og'alar qarang ho'p ko'pchilik o'ylaydi bu narsa haqiqatdan ham bor narsaga o'xshaydi hamma haligi grien karta olganlar viza olganlar samarqandlik deyishadi mana siz samarqandliksiz siz shunga nima qanaqangi fikr bildirasiz to'ppa to'g'ri deyman nimaga to'g'ri nima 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 shoxingiz bor nima ortiqcha tarafingiz bor yo'q yo'q stop mana o'zi toshkentda grien karta bormi ofisi bilasizmi siz bironta ko'p ishyapsiz yo'q toshkentda grien karta ofisini bilasizmi dyapin ofisim grien karta bor поссольс oldida o'zi mana shu Green Card, temasi boshlangandan keyin panetlar ham Card, art oldi endi bu bu hozirgi yillardada endi samarqandda o'h aytgan ikki minginchi yillarda o'sha samarqanda ikki minginchi yillarda birinchi Green Card, ofislari ochilgan o'sha vaqtda qog'ozda yuborilgan anketalar чисто pochta orqali yuborilgan talabo elektronli bo'lmagan talab o и o'shani qanaqadir fishkasini ushlab olib bizani biznesmenlar endi biznesmen deylik ular biznesmen bo'lganda и o'sha anketalar sonini ko'paytirishga harakat qilishgan eng mm -hmm. qiziq joyi boru anketa o'ynagan odamlarni green karta o'ynagan odamlarni o'zi bilmagan holda o'ynagan ba'zilar shulari youtub qanaqa bo'lgan ekan ha <hazı> munday o'zigiz o'ylang siz o'tiribsiz uyda ketmon chopiban shunaqagоdketmo chopib as samarqandda nima qi sigir sois shunaqa farqi nima xo'p ishqilib samarqandman tashlab qoldimch samarqand turib turing qarang uyda ish qilib turibsizda bitta anaqa kelyapti bitta o'sha biznes penlar kelyaptia да bitta anaqa kelyaptida siz grien karta yutdingiz amerikaga ketasiz eng qizig'i borku odamlar boshida amerika nimaligini bilmaganda yo'g' да yo'q rostdan dа amerika desa ну qanaqadir bo'lishi bo, mumkin boshqa davlat lekin отказ qilganlar ham bo'lgan o'sha vaqtda chunki puli bo'lmagan dokument qilishga yo'q mani vaqtim yo'q unaqa narsalarni o'ynashga yoki dokument yutgan yutgan kelmaganda keyinchalik keyinchalik odamlar e, gap so'z bo'lib mana amerikaga kelib hmm. ishlarni topib bizneslarni qilib masalan hmm. pullarni soqqani qilgandan hmm. keyin уже gap so'zlari so, ketgan то что amerikada нормьны soqa qilsa bo'ladi normalнi ishlasa bo'ladi и o'shandan keyin odamlarga qiziqish yanada ortgan man nima deb o'ylayman qarang hozir mavzuymiz burilishidan oldi man aytib ketay samarqandliklar nimaga grien ko'p yutadi yoki viza ko'p olishadi man bu narsani tushunaqa deb o'ylaymanki samarqand oldindan bilamiz tarixiy joy attiki turistlar ko'p keladi и samarqandlik o'sha o'zlarini o'sha fuqarolari shu turistlarni ko'rib umuman o'zbekistondan tashqarisida ham chiroyli joylar bor boshqa davlatlar borligini bilib turib ular topshirishga ko'proq e'tibor berishgan a toshkentliklarga farqi yo'q ko'prog'iga endi noto'g'ri tushunmay sizlarda haligi odamlar o'zi ham o'zimga yetarli man o'zimga qarang qarang qanaqa bizada qarang vodiyda vodiy to'g'ri tushunaman hop ho'p bizda vodiyda vasщe boshqacha bizda odamlar chetga chiqishi mumkin uzog'i rossiyagacha man naqadan rekordni buzib o'tganman polshagacha bo'lgan aytmoqchi bo'lganim lekin bu narsani o'zi misol Uh, dokumentalniy olib qaraydigan bo'lsangiz samarqandga ko'p beriladi degan yani, gap yo'q samarqandliklar ko'p topshiradi shuni hisobiga o'zbekiston aholisiga deylik misol besh yuzta grin karta bersa mm -hmm. bag'dan besh millionta samarqand aholisi i umuman o'zbekistonni besh milliont aholisi topshirsa обязательно sizlardan uh, yarim aholi уже samarqanddan olyapti qolgan misol besh yuztadan ikki yuz elliktasi bag'dan mm -hmm. ikki yuz elliktasi butun respublikaga berib yuoryapti shuni hisobiga mana uh, уже qanaqa uh, uh, da grin kartaga nimaga samarqandliklar yoki vizaga nimaga ular ko'p oladigan joyga mana shu yerda е anaqa uramiz buni sababi yagona sababi ularda ko'p odam topshiradi mana agar mana shu ma'lumotni sizlar hech qayrton eshitmagan bilmagan bo'lsanglar like bosmanglar shu videoga sababi bu ma'lumotni hamma biladida yo qarang nimaga bo'lasa mendan hamma shu narsani so'raydisababi siz qachon bildiniz bu haqida man man maktabda o'qib yurgan paytimda bilardim to'g'ri gapiryapti lekin yana bitta ma'lumot ko'plar bila yana bitta ma'lumot lik bosminglar agar bu a a qaranglar to'xtang bo'ldi ho'p nimaga xo'p mana qaranglar hozir aytishi bo'yicha hamma bilar ekan samarqandliklar ko'p grin griindi mandan hozir xohlasangiz hozir shuni instagramni ochaman misol deylik besh yuzta odam yozgan bo'lsa yuz foiz man sizga garantiya beraman to'rt yuztasi yozgan savoli qanaqa qilib amerikaga borsam bo'ladi hozir man hozir qarang kameraga qarab turib besh soat qanaqa qilib amerika haqiga kelish haqida aytsam bo'ladi siz aytasiz oxirida agar sizlar shu ma'lumotni bilsalarigi z layk bosmanglar sababi уже havo aniq bitta btdahoz ichkari ketadimi deymana siz z biza faqat yo'yo'q faqatfaqat boshqasini yo'q faqat jiddiroq jiddiyroqji yo'q boshqajiddiyo temani jinnisi bor hozir qaranglar to'xtasin nb mani bilmadim temani qattami bor mana bu yerda hamma blogerlar yig'ilgan bekorchilar hozir bekorchilar hozirshunaqa bo'lib tur o bu joyni mana hozir blogerlar yig'ilganda yig'ilgandaи amerika haqida kontent qilish qayerdan ideyasi paydo bo'ldi bu masalan o'zi mana shu haqida gaplashishimiz kerak qattiy green karta emasda qayterdan qiziqish paydo bo'ldi lazidbek aka sizda amerika haqida kontent qilishga juda yam qiziq savol nimaga bilasizlarmi chunki amerikada amerikada video olishdan ko'ra лучше borib ishlasangiz agar yaxshiroq pul topasiz hozirgi vaqtda o'zbek kontentga тем более realni aytganda chunki reklamani byudjeti qoplamaydi hech qachon masalan bitta reklama olishingiz mumkin ikkita reklama olishingiz mumkin oyidaga oyigada masalan лучше amerikani hisobida лучше borib mana shu yerda borib o'n soat yoki sakkiz soat birontai so ish bilan so band bo'lsangiz aga нормальный pul topasiz lekin o'zim именно ijodkor bo'lganim uchun chunki man aynan o'sha youtubeni orqasidan kelganman aynan siz youtube blogersiz да youtube bloger bo'lganim uchun и mm -hmm. amerikaga kelganimga ge umuman mani o'sishimga sabab bo'lgan aynan bloging sohasi aynan avtomobillarni reviuw qilganman o'zbekistonda и to'g'risini aytganda normaльный pul ishlaganman и mana shuni orqasidan man amerikaga kelganman zo'r нормальный pul ishlaganman deyaptilar uni alohida so'raymiz hozir shermuhammad mana qayerdan paydo bo'lib qoldi ilhomlandiz amerika orzusi kanali ochib amerika haqida kontent qilaman deb ideya qatda kel umrinizda masalan lekin ko'plarda buni tualetda kelib qoladida bunaqa idealar o'zi да yo'q manda tlaka kirishimdan o'n yil oldin kelgan bu idea hozir o'zimiz aytdik hammada bo'lgan manda qaranglar hamma geta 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 o'yinida deydiku manda spidermen o'yini bo'lardi o'sha yerda katta katta binolarga chiqqanimda уже shu narsani kak man feelingda shu narsani xohlardimda katta binoga chiqib pastga qarab ko'rib pasta moshinalar ketish shu narsalarni man har doim miyamda turgan kак qachondir shunaqangi joylarga boraman qachndr shunaqa joylarga boraman yo'q stop to'xtang mayli outo bo'lib ketdi savoldan boshqa narsa bo bola hamma bilan urishgisi kelar kansiz to'xtab turing meni eshitaydi hozir siz savol savol blogingni nimaga boshladingiz qashqadaryodan olib kelyapti bu hojatxonadan olib chiqmoqchi edi man qashqadaryodan olib kelyapman blogingga blogginga amerika qiziqish o'zi o bilan bloginga qayerdan amerikaga kelganingiz o'zi oldin amerika haqida amerika orzu qilgan paytingizdi o'ylamagansiz ha. so amerika haqida kontent qilaman deb amerika haqida kontent qilishingizni g'oyasi qayerdan keldi и nimai u ideya да mana buni g'oyasi manga birinchi amerikaga kelgan paytlarim ko'p narsalarni ko'rib ha hayratlandim misol man umrimda ko'rmagan narsalarni baita ko'rdim misol odamlar ko'p baland bino hammasini ko'rdim и shu narsalarni qolganlarga ham ko'rsatish maqsadida qildim и undan tashqari misol bizda haligi ko'pgina uh, yechilmagan uh, problemalar bor haligi xalqimiz orasida odamlarimiz yo bo'lmasam o'zimizni qarindosh urug' misol har xil imkoniyat deysizmi umuman til masalasi bo'yicha shu narsalarda man o'yladimki agar man qanaqangidir bag'dagi narsalarni ularga ko'rsatalsam ular shundan foyda topishi mumkin yo bo'lmasam qanaqangidir narsa o'rganadi sababi haligi hayot qisqa dunyo kattada ular ham misol kimlar kimlar uchundir o'sha qishlog'i uni butun borlig'ida o'ylaydiki shu hayot faqat shu qishloqda deb shunaqalar agar qanaqangidir nasib qilib mani instagramda ko'rib qolishsa и ko'rishadiki to'xta deydi qishloqdan boshqa joylar ham bor ekan deydi ha bu yerda amerika bunaqa bunaqangi imkoniyatlari bor ekan deydi ha o'ylaydiki ha deydi uj bizni qishlog'imiz bu borliq emas ekan o'ssa ko'tarilsa shunaqa joylarga borib yaxshiroq imkoniyat haligi o'zi aytiladiku sehrli diyor amerika imkoniyatlar mamlakati bu narsalarni ko'rsatish maqsadida boshida qilganman to'ppa to'g'ri lekin buni manga haligi boshlashimni haligi birinchi anaqasi boshlashimn birinchi nuqtasi shu ko'rib man hayron qolganman ko'p narsalarni ko'rib og'zim ochilib qolgan ketdik da rahmat rahmat og'ziz ochilib qolgan o'zizga o'ziz bu bola yomon <gülüş> yo'yo'q yeah, bu o'zi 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 hamma gaan hammachal chapaklar chalsinib o'ziga bosib rahmat rahmat gapni boshlashdan oldin o'zi maqtanish emasku deb qo'yish kerak edida ha shunaqa yo yo to'g'ri aytdilar to'g'ri aytdilar amerika haqida to'g'ri mana shu boshqa divor borligini odamlarni dunyoqarashini kengaytirish maqsadida kontentni shunaqa maqsadda boshlagansiz zo'r lekin qatda u ideya kelganini aytmadingiz qayerda keldi bu ideya man keldim hayron qoldim qolganlar ko'rishni hayron qayerda qoldingiz hamma yo'q tut ko'chaga chiqdim tualetni nima alaqasi bor to'g'ri bag'dagilar yo'q ideya mana kimdir aytdimi sizga san amir haqida kontent qilib bu ko'plik qiziqdi yo'q mana man o'zimni ideyamni aytay masalan man man основnой odamlardan intervyu olganman masalan amerikadagilardan nima uchun bun, bu narsani qilganman bilasizmi chunki hamma ham masalan hamma ishda ishlolmaydi masalan ba'zilar bitta ishda ishlagan ba'zilar boshqa ishda ishlagan и e, qolgan ishlar haqida ma'lumotga ega emas masalan amerikada возможносt juda <laughs> ham kattada masalan ba'zilar bor haftasiga ming dollarga ishlaydi ba'zilar bor haftasiga to'rt ming besh ming dollar нормальный soa qiladi to'ppa to'g'ri ba'zilar bor bundan ham ko'p ishlaydi o'shalar haqida masalan bir biriga informatsiya masalan so'raysiz masalan qanaqa ish qilasiz aka amerikada nima ish qilyapsiz masalan и <laughs> u поделиться qilsa she'r qilsa agar masalan o'sha e, informatsiya odamlarga foydali bo'lishi mumkin o'sha o'sha ishga ishlash uchun masalan qayergadir o'qish kerak masalan qanaqadir kurs olish Yok, kerak yoki hmm. nimadir qilish kerak qanaqadir olish kerak <coughs> mana qaranglarda mana misol hamma davlatni da, chet davlatlardagi elchisi bo'ladi shu elchisi tashqaridagi ishlarni hal qilib o'zini vataniga yordam tiyadi biz qaysidir ma'noda shularga o'zimizni qiyoslasak bo'ladi qanaqa <coughs> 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 qarang biz blogermiz tashqarini ko'rsatamiz imkoniyatlarni ko'rsatamiz oddiy misol qarang mana prime creative team bular nima ish qilishadi короче shunaqangi studiya undan tashqari to'y hamma uh, короче montaj ishlarini qiladi endi o'zingiz <coughs> o'ylang bizdagi o'zbeklar xuddi shunaqangi o'zbekistondagi anaqalar bo'lsa Uh, endi hammamiz bilamiz amerika o'zbekistondan bilmadim <laughs> o'n yil oldinda to'g'rimi <laughs> agar shular ham hozir bular bilan как qanaqangidir qaysidir ma'noda kollabrat qilib bir birlariga qanaqangidir aloqa qilib uh, kelinglar mana shini bilga qiamiz kelinglar man sizlarga buni o'rgataman kelinglar man misol outsorsing qilamiz desa ularda ham o'sish kattaroq bo'lardi xuddi <laughs> <laughs> <Khotu, laughs> shu narsa любой narsaga anaqa ketadida meditsinadan tortib it hammasiga shu narsani nah, qilsak bo'ladi mana <laughs> shunaqa <laughs> praym <Prime laughs> kreativ temga <laughs> kattakon rahmat sabab mana shu <laughs> podkastimizni olishga yordam berishyapti да logatip zo'r ekan lekin da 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 sanjar bilan mana yana bitta farqimiz maqtanab demanglar shu narsani hozir техничный anaqa qilib ketsa ham ularda reklama qilib ketsa unaqangi man bo'lari unaqagi manimchayo' yo'q mana hozir hozir mana primedagi bolalar chunki ularni hozir mendan so'ramaysizlarmi qanaqa ingliz tilini o'qish amerika haqida hech kim ким emas qarang qarangda hozir mana primedagi bolalar mana shu narsani man aytdim mana podkast qilish uchun mana ularda условия bor masalan hamma narsa bor и agar o'zbeklarimiz masalan uyalmasdan o'zini o'zi haqida she'r qilib masalan vaqt topib mana shunaqa podkastlar qilsa agar и birinchidan bu boshqalarga yordam bo'ladi foyda bo'ladi qanaqa bo'lgan qanaqa karyera qilgan man endi amerikaga kelganimga ge hali bor yo'g'i ikki yil bo'lgan to'g'risida man hmm. masalan ko'p ma'lumotga ega emasman lekin shunaqa insonlarimiz bor man bilaman yaxshi ishlarda ishlaydi yaxshi professiyalarni hmm. egallagan yaxshi o'qishlarda o'qigan qanaqadir darajalarni olgan va o'shalar agar o'zini hayoti haqida podkastga gapirib bersa va foydali bo'lsa to'g'ri to'g'ri qaranglar man ertaga uchib ketaman o'zbekistonga bu podkast по моему meni kanalimga chiqadi pram ham o'zig retivam o'zigao pram cretivham o'ziga balki kanal ochishar qo'yishadi jahongir aka bekzodlar rahmat voy nega baqiradi bular anaqa nima deyotgandim mana man ertaga ketamanda bu yerdan keyin mana lazibek shu yerda bruklinda yashaydilar kuinda yashaydi eng opasi biri o'zi ham opa shermuhammad man ketganimdan keyin bu yerda shunaqa proyekt qilishmoqchi xudo xolos podkast qilib podkast amerikadagi o'zbeklar bilan shunga hammanglar qatnashinglar да manimcha bu proyekt agar qilsalariga prameda bu narsa juda ham yaxshi rivojlanadi to'g'rito'g'ri просто odamlar o'zbeklar bir birini поддержка qilish kerak kuchayib ketdingizmi zo'r bo'lib ketdingizmi yaxshi bizneslaringiz bormi albatta boshqalarga ham ulashing manimcha mana u qilish kerak emasda faqat скрытый yurish kerak emas deb hali bu narsani balkim ko'pchilik noto'g'ri tushunar lekin man bu narsani iltimos qilib qolardim noto'g'ri tushunmanglarhetrlar nimaga desalaringiz bu juda judayam keng tarqalgan bitta o'zbeklar har joyda o'zini haligi qanaqa qilib qo'pol qilmasdan tushuntirsa bo'ladi o'zbeklar любой joyda o'zini itaradi короче o'zinikini xuddi uh, shu narsani kelinglar biz sal salarish kerakmidi to'xtang shu narsani biz amerikadagilar хотя бы biz хотя ы shu siz ko'rib turgan bo'lsangiz siz, siz kimgadir yordam bering siz yordam ko'rgan odam kelib turib u ham kimgadir yordam bersin хотя b siz bitta odamni o'zgartirsangiz shu haligi ketaveradi siz, siz boshlagan uh, yo'l xudo xohlasa hali davom ettirib ketiladi sizdan keyingilar ham albatta o'shaning uchun siz itarmang naобороt yordam bering demoqchi edim heshteg o'zbeklarni itarmang да да shunaqa qo'lingiz duingiz yetsa amerikailarydme rostdan o'zbekni o'zbek hamma yoqda shunaqada amerikaeni endi endi qarangda endi qarang mani gapi bor edihoi hozir gapingizni hozir boyagi gapni aytay hozir hamma aytyapti mana muhammadga yoqqan amerika qolgan menga yoqqan man qolgan manga yoqmagan siz nimaga ge qolmagansiz qolmayapsiz nimaga qolmagan yo'q yo, nimaga nimaga yoqmayapdi qarang e, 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 demoqchisiz imaga sizlardan nimaga blog boshlaganinglarni so'radim sizlar mandan vaщ so'ramadinglar men qayerdan o'zi blogerlik bilan qiziqib qoldim qa amerika haqida kontent amerikaga amerika, amerika haqida kontent manimcha uh, yo'q manda sababi eng azizmi shustrmi shustr kanali bor edi u manimcha birinchi boshlagandi qarang qarang yeah, yeah. qarang bu qarang youtube kanalidan ko'rganman bizni oramizda man bitta narsani tan ilishim kerak sanjar norмалный kontent qilgan o'zbekistonda ham ko'rganman o'zbekistonda man kontentlarni ko'rib rosdan haligi edmir qilganman odamlar <coughs> yaxshilik qilayotganini manaaqa bitta anaqagizi <coughs> videongizni ko'rgandim metroga tushib olib yuzta bilet olib shularni tekinga tarqatgani <coughs> e, и ro'za payti suv tarqatganlarini ko'rib maлades deganman нормальн haqiqatdan heshteg <coughs> paxta ertaga ketyapsiz sizdan manga bir tellik foyda yo'qoo qaranglar tugagan yo'q конкретный mana nimaga nimaga boshlaganman nimaga boshlagansiz endi so'ramoqchi edim nimaga boshlagansiz rahmat manga pul ko'pligidanmi vaqt ko'pligidan bekorchilikdan man sh yo pul ko'pligini bilamiz amerika o'zi blogerlikka besh yil besh yildan beri blogerlik qilaman yaxshi besh yil qiziqaman shu narsaga o'n besh yoshimdan beri kichkina man vieongizni ko'rganman bitta yoshligingizda olgansiz manimcha o'sha ko'chada olgansiz manimcha ko'chada kiyimsiz <laughs> <yorgen. de. gülüyor> yurgan men i niadir edida kiyimsiz yurundim да tursugim bor edi deda uyat bo'lmasa ishdan kebesh yil ingi man bechorani yosariq futbolka kiygandim bitta akadan qornim ochib ketdi ko'chada qolib ketdim deganman aptekani oldida emasmidi yo'q bilmadim lekin manga kiyimini bergan bittasi kiizy hop mayli u o'zi yo'liga o'zi blogerlikka qiziqish qayerdan boshlangan manda ko'plab man so'raydi obunachilar ham mandan hozir aytib beraman man kichkinaligimda ko'p ko'rardimda blogerlarni ko'p kuzatardim man nima xohladim blogerlarni ko'rib turganda mani ham odamlar mani shunaqa kuzatishini xohladimda и o'shanda manda maind mind set o'zgardi ozga kamroq blogerlarni ko'rish ko'rdimda уже o'zim qanaqadir kontent qilib odamlarni majburladi mani kontentimni ko'rishga shunga e, bu narsa по моему anglagan paytim yosh bo'lganman yaxshi vohlay boshlaganman bu narsani to'g'ri narsada qarang rostdan ham siz qiziq kontent ulashyapsiz odamlar ko'ryapti siz odamni o'rnida ham bo'lishingiz mumkinda kuzatuvchi bo'lishingiz mumkin to'g'ri to'g'ri to'g'rio''вот shunaqa o'shanga ideya o'sha boshlangan blogerlig amerika haqida amerikaga amerika kelishimni bilganimdan keyin u amerika odamlar qiziq hozir amerika haqida kontent qilsam realni ko'tarilaman dedimda de. de, de, de. o'zi undan oldin manda to'rt yildan beri kontent qilayotgan bo'lsam oxirgi bir yilda amerika haqida kontent boshlagan bo'lsam to'rt yil oldin manda to'rt yil mobaynida o'n besh mingtadan podpисчикимm ko'paymagan o'n besh mingtada yurganman lekin yuzta yuz ellikta videolar chiqarganman shuncha payt mobaynidada amerikaga keldib to'rt oy ichida yuz mingtaga ko'paydi auditoriya hozir bitta savolda mana shu joyda o'zi hamma baribir bironta blogerni ko'rib masalan bloger bo'lgisi keladi man masalan rustam rahmonovni ko'rganman uzbomni ko'rganman и o'sha vaqtda mana nima kimdan ilhomlagansiz qaysi blogerdi o'sha paytmi man anaqa yosh pora bo'lganman o'sha payt unaqa endija ma'lumot inформационный narsalar ko'rmasdim развлекательный narsa ko'rardim o'n to'rt o'n uch yoshimda max show bo'lardi ruslarni ko'rardimda max show keyin a четыре bor hozir ham популярный bolalar kichkina bolalar ko'radi a четыре bo'lmaga boru привет всем с ваи a четыре bir balo qilib uchta bola bilan glen deydi bir balon bir balo deydi o'shani ko'rib keyin man ham mana shunaqa video olmoqchiman deganmanda o'shandan boshlagan keyin tiktoka o'tirardim har xil hashtaglar trendlar bo'lardi o'shalarni olib odamlar mani ko'rishini xohlardim shunaqa o'zi shunaqa qiziqish boshlagan blogerlarni ko'rib man blogerlarni kuzatib odamlar mani kuzatishni xohlashni boshlaganman menda ham deyarli shunaqa bo'lgan har xil blogerlarni ko'p kuzatardiz mani ki... ideyamni o'g'irlamayg mani gapim bu yo'q yeah, o'zi hammada shunaqaku <laughs> misol chun <laughs> no, blogerlarni kuzatadi kim kimgadir haligi o'ziga kumir bo'lmasa ham kimgadir o'xshatib video kontent qilgisi l sizni kumiringiz kim bo'lgan blogerlar ichida yo'q manda blogerlar ichida qanaqanidir kumirim yo'q haligacha hozir aytdingizu mani siz вооhe hozir aytdingizu sizni konsertlar heshteg paxta bekorga emasdi voy yo'q ko'rgansiz kimni ko'rgansiz qarang haa bizr yaqinmiz hazillashsak noto'g'ri tushunmaylarda hazillashib tanishganimizga roppa rosa mana shu besh sot uch soat bo'ldi qaranglar manda diorbek rialni ko'rardim amerikaga kelganimdan keyin diorbek и undan keyin man haligi o'zim boshlab anaqa qilishimga sabab farhod aka bo'lganlar mitt mitt asoschilaridan rahmatli joylari jannatdan bo'lsin shu aka o'tib qolganlaridan keyin qanaqangidir manda ham anaqa bo'ldi halgi keyin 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 yana ko'proq ko'rishni boshladim blogerlikni qanaqa boshlaganlar и boshlaganlarida qanaqa narsalar bo'lgan shu narsalarni ko'rib qanaqangidir manda shu man ham qilishim khanakha, kerak qanaqangidir shu shu yo'ldan ham yurishim kerak degan narsa o'tdi o'tdianaqamdan и e shundan keyin sal ko'proq qiziqish bo'ldi ko'proq kontent qilishni boshladim yeah. lekin orada uh, juda bir hozir hammamiz ko'ryapmiz endi dunyoda qanaqay ishlar bo'layotganini uh, shu haligi musulmonlar o'layotganini ko'rayotganimizdan keyin ajoyib manda qanaqangidir umuman blogerlik tugul umuman ko'p narsadan uzilib qoldim даже ishga ham chiqqisi kelmay qoladi uh, instagramni ham ancha yig'ishtirib o'shanda <muchan> keyin ancha halii manda odamlar у же yo'qoldi keyin o'zim ham ancha hafsaam bo'ldi keyin yana qanaqangadir unaqa bo'ldiki man hozir umuman uh, qo'lni tushirib olgandan foyda yo'q наоборот fayt bak qilish kerak uh, naборт ham zo'r bo'lish kerak yaxshiroq kontent qilish kerak ko'proq odam ko'rish kerak ko'proq odamni <muchan> o follov qildira olishim kerak и shu narsani keyin haligi ko'proq ke odamni ishonchiga kira olishim kerak i shu ishonchni oqla kerak degan narsa manda uh, chiqdi karche shuni inspire bo'ldi hozirda kontentlarimiz xudo xohlasa sekin sekin ko'tarilib yaxshi bo'lyapti o'zimiz ustimizda ishlab odamlarga qo'ldan kelgancha foydali qilishga harakat qilamiz biz to'g'risini aytaman odamlarga yoqishga harakat qilmayman lekin foydali bo'lishga harakat qilaman ketdik amerikada amerikada o'zi yashashni o'zi ham oson emasda o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor masalan mana sanjarni o'zi ham masalan videolarni oladida ko'p videolar qolib ketadi masalan to'g'rimi o'zbekistonda Uh, keyin borib montaj qilib yoki qo'yasiz yoki qo'ymaysiz uh, shunaqa uh, amerikada qanaqa bo'ladi masalan uh, bir biza o'sha ilhom keladi motivatsiya bo'ladi o'sha vaqtlarda vatladazto'g'ri to'g'ri qanaqadir informatsiyalar ulashamiz и bir uzilib qoladi chunki amerika hayoti boya aytib o'tganimdek baribir o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor qiyinchiliklari bor hammamiz o'zimizga yarasha ishimiz bor o'zimiz bilan o'zimiz ovora hayot shiddatli hozir hozir mana bitta sooanda man podkast paytida odamlar ko'radi jarayonni o'zi qanaqa blogerlar ори videolarni nol beshga qo'yaman спискаni yoqaman o'giraman qo'limda shunaqa ushlayman чтобы mana bunaqa bemalol o'tkazib ko'rsatish uchun да mana bunaqa ushlamaysizlar mana bunaqa ha bo'larekan qaranglarda man to'g'risini mana история barchaga xayrli kun do'stlar hozir biza uchta bloger o'tirib oldik bitta joyga mana podkast qaranglar qani qo'lingizdagi narsani ana qaranglar bizda prime creative team ko'rib turibsizlar bu hamma instrumentlar to'g'risini aytaman ming dollar tepasidagi instrumentlar hammasi o'ta sifatli ming dollar emas ikki ming dollar ha o'sha ming dollar tepasida bo'ladimi yes, matematik ikki ming dollar vohroq bo'ladi ho'p ikki million dollar bu joyi joy qirqilinadi qaranglar biz hozir homiyimiz hozir bizga biz, biz, yordam berishayotgan şey prime creative team ko'rib turibsizlar hamma bagdagi asbob andijomlar o'ta qimmat ikki ming dollar tepasidagi djmisizana buni qo'yinglar asoschilar an tur rahmat kattakon bekzod akar aka salomat bo'linglar lekin atmosfera gap yo'q shunaqa olinadi keyin buni ozgina kep katda montajga qirqib qirqib deganimizni to'g'irlabb bo'pti bosing ho'p mana storiya qolishni ham ko'rsatak qanaqa qilib inspire bo'lganimizni ham aytdik amerika haqida kontent qilganmiz ani endi amerikaga kelish narsa mavzularini gaplashishdan ko'ra ko'proq mediadagi odamlar bilan shu biza mediada yuramizda mana o'sha haqida fikrlarimizni bildirsak o'rinli bo'ladi по моему shunga bitta mana qaranglar yaqinda subyektiv chiqdida ko'rsatuvi shu amerika haqida ochiqchasiga gapirishdi endi qanchalik ochiqchasiga gapirishdi uni hozir sizlar aytib berasizlar sababi sizlar shu yerda yashab kelyapsizlar уже anchadan beri subyektiv subyektivga fikringlar qanaqa oxirgi ko'rsatuvlariga siz boshlang laziz aka siz ko'proq ko'rasiz siz boshlang siz boshlang qanaqa yoqdimi sizga qaranglar man subyektivn umuman olib qaraganda yaxshi sababi bizda hozir o'zbekistonda ko'p qasang'iz chiqib ketgan har xil blogerlar bor lekin bularni ichida subyektiv ajralib turadi sababi ularni tanlagan yo'li odamlarga manfaati bor lekin biz o'zimiz amerikada anchadan beri yashab ko'rib odamlarni misol hammasini hayot tarzini ko'pchiliknikini bilamiz shundan kelib chiqib aytadigan bo'lsam ja hammasida ham rost bo'lmadi deb o'ylayman qaytlardadir ko'proq bo'rtirilishlar qaylarddir bo'rtirilishlar imenno qaysi tarafga mana misol deylik o'zi hamma mm -hmm. biladi chetga chiqqanda o'ziga yarasha qiyinchilik bo'ladi lekin hali gap borki har hamma yomg'irdan keyin albatta quyoshli uh, havo keladi endi bu bhavo anaqasi emas uh, aytmoqchi bo'lganim hamma kelganda ozroq qiynaladi le lekin ko'pchilik ko'karib ketadi endi bu to'g'ri misol rizqiga bog'liq le. lekin ko'p odam sal qiyinchilikdan keyin albatta mm -hmm. yaxshi bo'lib ketadi lekin subyektiva chiqqan odamlarni ko'radigan bo'lsangiz faqat odamnar qaraydi man уже qiynaldim yomon bo'lib ketdim sinib ketdim туда сюда bo'lmaydi voy mana bunaqa qiynaldim aka man pittolet otishga salqoldim да да yo'q amerikani o'zi minus tomonlari yetarli darajada bor lekin bitta narsa bor amerikani pluslari o'sha minuslarini adashmasam qoplay e oladi deb o'ylayman bu mani shaxsiy fikrim sh kerak shaxsiy ubektiv fikrim to'qson foiz kelgan insonlardan to'qson foiz mm. yuz foiz demayman to'qson foiz balkim bordir o'sha o'n foiz qanaqadir hayotdan noligan hayotdan qanaqadir hech qachon hayotdagi o'zi maqsadini topa olmaydigan insonlar deb atayman unaqa insonlarni chunki amerikaga keldingmi amerikaga borishni niyat qildingmi san bilishing kerak qanaqa joyga borishni niyat qilyapsan qanaqa joyga bormoqchisan va nimani nimalarni seni kutyapti o'shani примерно bilishing kerak hozir biza yigirma birinchi asrda yashayapmiz taraqqiyot youtube tiktok informatsiyalar to'lib yotibdi qayerda xohlasang qanaqa tilda xohlasang informatsiya yetarli darajada bor va bu narsani bilmasdan типа yo'q man bilmagandim hammasi zo'r deb o'ylagandim hammasi maza bo'ladi deb o'ylagandim deyish bu qanaqadir manimcha sog'lom odamni gapi emas to'ppa to'g'ri shunda subyektivga fikringiz subyektiv chiqargan qora tomonni oq ok tomonni ko'rmadik faqat orqasini ko'rsatdi faqat Uh, yomon uh, bilmadim yomonlashga harakat qilgandek mani nazarimda faqat amerikani yomonlashga harakat qilgandik video video shunaqa olingan odamlarda <laughs> uh, <laughs> ta noto'g'ri tasarruru paydo bo bo'lib qoldi ular amerikani yomon joy deb o'ylab qoldi amerika judayam yomon joy chunki eng ko'p kommentariyalarni ko'raman o'sha amerika haqida man chiqargan video yo boshqalar chiqargan video yoki sanjar chiqargan videoni ham qarasa agar kommentariyasida de de. subyektiv deb qo'yishadi типа subyektiv Uh, no videosi isbot uh, sifatida ular uh, mm. yuz foiz subyektivni chiqargan video to'g'ri haqiqat uh, bunaqa uh, amerika eng qiyin eng опасный eng криминальный va вообще ko'chada yurib bo'lmaydi qanaqadir um, faqat kunduz kuni yurasiz kechasi evet. yurmaysiz shunaqa опасный u kinoni ko'rganda ujaс kino ham hech nima bo'lmaydia to'g'risida siz hamma hammato'sii ko'rdingizmi subyektiv hammasini ko'rdim u video u video to'qson mm -hmm. <laughs> foiz videoni man ko'rdim to'qson <laughs> foizini u degani man o'sha o'n <laughs> foizini ko'rmagan bo'lishim mumkin lekin to'qson foiz videoda amerika haqida negativ salbiy fikr bildirilgan to'liq <laughs> bu yaxshi narsa emas <laughs> birinchi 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 navbatda amerikaga meksikadan kelayotgan insonlar haqida gapiradigan bo'lsak o'sha videoda имenно u hmm. odamlar просто так manimcha hech kim kelmaydi o'sha yo'lni bila turib o'sha qiyinchiliklarni uh, bila turib amerikaga <laughs> harakat qilgan inson uh, bunaqa insonlarni mard insonlar desak bo'ladi <laughs> <laughs> albatta реальный o'sha qiyinchilikdan kechib o'tgan qiyinchilikni bilib turib yo'lga chiqqan insonlarni mard insonlar desak bo'ladi o'z hayotini o'zgartirmoqchi va bitta joyda to'xtab qolmoqchi qolish niyati yo'q lazbek aka qarang subyektiv qilgan o'zini bilgan videolarini olib chiqishdi keling siz ham ozgina o'ziz haqingizda и man ozgia o'zim bilgan odamlar haqida aytyapman siz hozir mana meksika orqali kelganlar deyapsizku man bitta joyda ishlayotganimda aytmayman o'sha joyni mana bitta o'zbek qizni ko'rganman samarqandlik qiz yoshi mandan bir yosh kichkina shu o'n yetti o'n sakkiz yashar qiz o'zi yakka kelgan через meksika unda bor yuray manda yoki mani o'rtoqlarimda даже mani akalarimda yo'qda aytmoqchi bo'lganim shu yo'lda bilib turib shunga anaqa qilib kelganlar и u ham anaqa qaranglar mana misol uzbekda ham ko'rgan bo'lsalaringiz itda ishlaydigalar umuman stenforda o'qiydiganlar silikon li а silikon vallidlarni ko'rgan paytlaringiz sizlar ham hammada o'zi anaqasi oshadiku zavqi oshib men ham shunaqa joyda ishlayman ko'raman boraman haligi o'rganaman deydi shu narsa man o'ylardimki рисковать qilishga arziydi farqi yo'q to'g'ri ko'chada qolib ketishingiz mumkindir balkim och qolib ketarsiz bu lekin xudo biladi bir mana amerikada misol deylik besh yil o'n yil yashaydigan bo'lsangiz bir oy ikki oyingiz shunaqangi qiyinchilik bilan o'tishi mumkin yoki bir ikki yil qiyinchilik bilan o'tishi mumkin lekin ko'proq qismi albatta bu yaxshilik to'qlik o'ziga xotirjamlik bilan bo'ladi o'shaning uchun albatta рисковать qilishga arziydi любой xili bilan meksika turist viza student viza jon viza yo yo'q stop stop hozir davat davat qilgandek bo'lyapsiz odamlarga yo'q hammani o'zini fikri bor to'g'ri biza biza uchun bu yo'l biza uchun masalan man masalan man shaxsan mani olib qaraganda man meksika bilan hayotda kelmasdim mnham tushunyapsizmi bu nima haqida gap ketyapti gəp meksika bilan amerikaga man hayotda kelmasdim man просто viza olganim uchun man shansim bo'lgani uchun keldim ularda shunaqa ularda shunaqa balkim sharoit bordirki meksika bilan kelyapti man ularni mard inson deganim ular o'zini sharoitdan kelib chiqib aytyapman tushunyapsizmi hammani o'zini fikri bor hamma o'zini hayotini o'zi kelajagini o'zi quradi kimdir unga javob bermaydi qanaqadir bloger chiqib masalan да meksikadan kelinglar hammasi zo'r bo'ladi desa u kelish u ham axmoqgarchilik u ham to'g'ri narsa d postimizni mana shu gap bilan boshladim to'g'ri noto'g'ri deyishni o'zi noto'gri sababi hammani o'zini sharoitidan kelib chiqib ish qilinadi to'g'ri to'g'ri qaranglar shunchalik odamlar amerika orzusini ro'yobga chiqarish uchun hatto o'zini hayotini xatarga qo'yib опасный joylardan kelyaptida endi endi bu ham shunchalik odam qattiq xolayotganida anaqada misol nimalarga tayyor odamlar endi orzusi maqsadiga erishish uchun siz keling mana shu mavzu bo'yicha bir ozroq chuqurlashamiz yo'q meksika mavzusimi mavzu yo'q yo'q meksika mavzusi emas siz vesda o'qiysiza mm -hmm. man o'zbekistonda uh, uh, samarqandda tatuda o'qiganman ya'ni toshkent axborot no. texnologiya universitetida o'qiganman o'qishni bitirmagan <laughs> bitirmasdan kelganman umuman o'qish haqida ozroq gapirsak găpır, o'zbekistondagi ta'lim va amerikadagi ta'lim haqida mm -hmm. bizar bilgan sizlar amerika ta'limini yaxshi bilasizlar mm -hmm. man o'zbekistonni bilaman man ia yo'q man ham bilaman o'zbekistonnikini zo'r o'zbekistonda <laughs> man yaxshi xudoga shukur davlat universitetiga kirmaganman xudoga shukur mm -hmm. sababi uh, forma so'ramaydimi forma so'ramaydi bola o'ziga anaqa tashlab qo'yiladi endivesda o'zi mana shu зарubej universitetlarda popularniy bo'lyapti oxirgi payt bolani o'ziga tashlab qo'yadi xohlasang o'qi xohlamasang o'qima xohlasang darsga kir xohlamasang ham yo'q lekin oxirgi payt assiynmen shunaqa siqadi <laughs> hamma ham ves o'qiy uq olmaydi uni imtihonni topshirish qiyin imtihondanfal bo'lib qolib ketib yiqilib tushadi kontraktni ham to'lash uh, qiyin juda <laughs> ham qimmat и o'zbekistondagi uh, to'qson foiz sakson foiz yoshlar deylik uh, davlat universitetlariga kiradi bu fakt lekin u e ochiqchasiga aytamiz aytishadi korrupsiya katta deyishadi davlat universitetdami deyishadi emas fakt bu siz ketyapsiz erta manga farqi yo'q люo yo yo'q yo'q korrupsiya korrupsiya bor korrupsiya bor banars yuz foiz mana man tatuga o'qib yurgan vaqtimda masalan tatuda o'qib yurgan vaqtimda birinchi kursni birinchi kursni полi tugatgan vaqtimda polni yopgan semestr yopilgan vaqtdia polniy masalan hammasi korrupsiya bilan yopilib ketgan birontasi bahoni просто так протоolib xohlagan gapini gapiryapsin yo'q to'g'risi to'g'risi ham bu fakt man o'zim bilaman mana shunaqa bo'lgan tanishim anaqa qanaqadir chizmali bo'yicha anaqa o'qirganda chizmachilik bo'yicha chizar ekan narsa короче uni chizgan ishini o'qituvchi o'quvchiga sotgan baho qo'yib bergan o'qituvchi u beshga yozganda anavi qizga uch qo'yib qo'ygan chizgan qizga uch qo'yib qo'ygan qilmagan deb qilmagan qizga pul berganda o'qituvchi o'sha sotgan anavi qizni ishini e unaqa şey, to'g'risini aytama bizda ko'p bo'ladi bo'ladia har biriga anaqa kirish hojat yo'q o'sha da... universitetda mana korrupsiya bor bo'ldi yetadi qaranglar man sizlarga aytadigan bo'lsam man o'zbekistonda eng zo'r universitetlari bormi eng past universitetlardan birintasiga topshirmaganman sababi man bilardim universitetda o'zbekistonda o'qiy olmasdim sababi um, uh, bu korrupsiya emas umuman man uchun o'zbekistonda o'qish bu qanaqangidir zapadlo to'ppa to'g'ri ish to'g'ri man haligi maqtanish emas простa agar man o'zbekistondagi odamlar bilan o'qisam xuddi haligi bormang qani deb so'raydi yo'q navbatda men o'yladigan narsa shu bitta universitet bitta shahar bitta davlat borliq deb tushunadigan odamlar bilan bitta xonada o'tirishni yoqtirmayman sababi siqilib qolamanda sababi mani orzularim amerika yevropa dunyo dunyoni qamrab oladi и manda polshaga borganman polshada ham xuddi shunaqa edi korrupsiya man o'zim misol bitta semesterni pul bilan yopganman ikkinchi semesterga shuni muzlatib turib amerikaga kelib olganman hozir polshani ham olayapmizmi yo' amerikada ham shunaqami o'zi soqqa berib yopsa bo'ladiyu bo'lishga qanaqa u soqqa berib yopiladigan narsa emasda u qaytadan o'qiysiz да soqqani berib qaytadan o'ng'aysiz по моему ham pulga kuyaz ham vaga kuyasiz bu yerdachi pо momу ani soqqa bilan o'qishini bitirib a yopish emas u yerda muhit boshqachada amerikada o'zbekistoni muhiti boshqacha bu yerda fikrlash siz anai international studentlar bilan o'qiysiz ko'p millatlarni ko'rasiz to'g'ri to'g'ri o'zi o'qishga kirishdan maqsad по моему o'qish emasda shunaqa to'ppaда misol umuman mana qaranglarda zot shu o'qib o'qisam ishga kiraman deydiku lekin aslida ishlash uchun o'qish kerak emas o'qimasdan turib ham yaxshi ishla ishlasa bo'ladi обязательно o'zi hamma boy odamlar o'qimaganku endi yani bu masalani o'qimaslik kerak deganim to'qson to'qqiz foiz ho' yoq yo'q o'qimaslik to'qson to'qqiz butun to'qson to'qqiz to'g'ri aytyapsiz to'g'ri aytyapsiz qanaqasiga unaqasiga o'qimagan insonlar siz biladigan taniydigan to'rt beshtasi bo'lishi mumkin yo' q forbesdagi eng boylar ichida ko'plari ko'plari o'qishna oanorasida ikkita ih edi sev joz sukerberg o'qishni tashlagan kirib tashagan o'qishga kirishga darajasi yetgan kuchi to'gri garvardga kirgan bilim darajasi kirib keyin tashlagan ular ну endi bu gap bilan o'qimas o'qish kerak emas demoqchi emasmiz endi o'qish kerak baribir ham o'z ustida ishlab Uh, o'qishda ok ko'proq mana sukerberggi oddiy misol qilaylik facebook asoschisida man kinosini ham ko'rganman kinosini ah, ko'plar ko'rgan bo'lsa kerak kinoda qanaqa garvardga kirganda garvardda o'zini sherigi bilan facebookka appini community uchun yaratganda o'sha mm -hmm, mm -hmm. facebookni yaratgan o'qishdagi ok kursdoshlari uchun bu yerda agar facebookka o'sha sukerbergi o'rtog'i bo'lmaganda u o'sha ishni qila olmasdi to'ppa to'g'ri networking mana stiv jobs ham mana apple kinosini ko'rsa u yerda ham anavi plitani chizgan anaqa achkilar borku tim bir balo ismi uni mm -hmm. o'sha yerda ham agar steve jobs bu yerda ideya g'oya jobs jobsdan chiqqan lekin kursdoshi bilan birgalikda там kuchli networking bo'lgani sababli ular bittada uchib ketgan to'g'ri joyda to'g'ri odamlar bilan o qolish o'sha hamma kashfiyotlarni asosi yuz foiz yuz foiz o'shanin uchuna shu joyiga nimadir bosing hozir uzoq qarsak cholib o'tirar ken yo bosing qarsak qarsak ham shart emas y chib keta bunga qanaqa reaksiya qilish ek voy toxtaadiboszbo'ldi rahmat rahmatho'p mana biza bloger haqimiza blogerlar haqida gaplashishimiz kerak kerakda ko'proq g'iybat bo'lib qoladi qoladiyu yo'q g'iybat emas mana hozir koreya haqida ah, amerika haqida yevropa haqida kontent qilayotgan ah, blogerlar ko'payyaptiвот <laughs> <laughs> <But, laughs> mana biza endi bilmadim man endi o'ylaymanki uh, ancha muncha video qilib qo'ydimda tajribam borda marham uch yuztaga yaqin video qilganman amerika haqida mana siz ham ancha muncha video qilgan ekansiz youtubega ya, siz ham mana video qilyapsiz <laughs> shermuhammad ancha <Anči> muncha mana hozir yangi boshlayotgan <laughs> blogerlarga chet el haqida qilayotgan nima maslahatlar berasizlar например maslahat prosmotri ko'p bo'lishi uchun tez ko'tarilishi uchun ularni blogi yo lekin unaqa hайповy maslahatlar berolmayman bilmadim bilmadim nimaga man unaqa obunachingiz qancha obunachisi algorim bo'yicha instagramda youtube obunachingiz qancha lazibek instagramda qirq mingga yaqinlashib qoldi qoldiyoutubeda uch yuz o'ttiz olti mingta youtubeda uch yuz ellik mingga yaqinda bo'ldi muhammad o o'n yetti mingtami yaxshi yo' yaxshi da y yomon emas просто manda qarang man maslahat beradigan darajada emasman lekin o'zim y yo'lni bilaman yurgan yo'lda bilaman man hayp qilishga harakat qilmadim anaqangi bir biz hayp qildik shunga ko'tarilib ketdi man sizni shunaqa dedimi hozir yo'q <laughs> yo'q yo'q yo, mana man mana masalan informatsiya bo'yicha masalan aytishim mumkin oda, oda oda odamlar odamlar search qilgan ya'ni qidirgan ma'lumotni agar siz bilsangiz aka yoki boshqalar bilsa o'sha maslahat o'sha ol uh, odamlar qidirgan odamlar topa olmagan mana shunday borasiz masalan biron kishi sizdan so'raydi biron nimani masalan mana bu yerda dmvda masalan qanday qilish kerak yo boshqa mm -hmm. boshqa o'sha o'sha ma ma'lumotni siz bilasiz ko'ryapsiz ko'p kurup odam o'sha <laughs> sizdan so'rayapti o'sha narsani video qilib chiqing va o'sha narsa sizga foyda keltiradi qolgan odamlarga ham foyda keltiradi qiziq va hech kim tegmagan mavzularni olib chiqish да bo'ldi sizni maslahatingiz shu да informatsiya sizni maslahatingiz nima чтобы blogerlarda prosmotri ko'p bo'lishi uchun tezroq ko'tarilishi uchun mana o'n mingtaga chiqib olish ham oson emas to'g'ri to'g'ri manda mana qaranglarda ko'pincha o'zimni hayron qoldirgan narsalarni yaxshi taraflarini aytishga harakat qilardim misol umuman odamlar ko'pligi baland binolarni foydalari yo bo'lmasam katta katta kompaniyalar nimaga hammasi nyu yorkda yo bo'lmasam nimaga hamma binolar shunga o'xshash misol ham qiziqarli ham kimgadir qanaqangdir foydasi tegib qoladi to'g'ri bu misol matematikadan qanaqa misol tez yechib bermas lekin ozroq foydasi tegadi ko'proq qiziqarli shunaqa narsalar sizga ham yordam beradi ham sizni auditoriyangizni qiziqish ham internment qilishga sizga haligi ushlab qolishga yangi followerlar olishga demak qiziqarli ma'lumotlar qiziqarli foydali ma'lumotlar eng ko'p eng ko'p prosmotlar sanjarda o'zi qarangda o'zidan so'ramoqchi bo'lgan savollarni bizdan so'rab olyaptia keyin ham so'raymiz bomba dadaanja qanaqa qilib o'sha millionga chiqish kerak hozir yuk yugurib kuribtta kosyum shimlarngiz kiyib chiqsangiz videoni sxranit qilib olinglar hozir ko'p prosmotr yig'ish uchun sizlarga layfak aytaman hozir bittada ko'tarilib ketasizlar да bosing telefonni ko'rsatasizmi qanqa yo'q yo'q shundoq mana gapiramanbosu bosing ho'p odamlar instagramga nimaga kiradi o'zi birinchi shundan boshlash kerak qani instagramda odamlarni qanaqa yashayotgani nima ichidan his qilayotganini boshqa odamlar ko'rish oh, qiziqda e, to'g'ri to'g'ri и emotsiyalar juda zo'r o'ynaliadida instagramda oh, right. ayniqsa blogerlar e, mana shu o'zini emotsiyalari bilan huk qilib oladi kuzatuvchilarni mm -hmm. man o'ylashimcha oddiy narsadan ham даже mana man million просmotrga chiqqan quyosh oddiy quyoshda quyoshni videoga olyapman million prosmotr chiqib ketgan bu yerda oha podahаda boshida do'stlar bunaqasini ko'rmagansizlar уже qiziqarli аа zo'rbo'li bu yera intonatsiyalaringiz sizni a ichingizdan gap chiqayotgani sezilishi kerakda ko'zingiz yonishi <laughs> uh, kerak odamlar ko'rib voy nima qilyapti bu deyish qiziqtira olish kerakda shunga man ko'p videolarimda million prosmotr yig'ganlari qaysi vohma qilgan videolarim voy bunaqasini hali ko'rmagansiz yuguryapman faqat <laughs> quyosh ko'rsatsamhan bo'la bizani farqimiz mm mana -hmm. kuzatuvchilar bilan blogerlarni farqi blogerlar emotsiya bera oladi <laughs> biza o'ynat kuzatuvchilarni emotsiyasini mm -hmm. o'ynata olamiz kuzatuvchilar u narsa kerak <laughs> payt kelganda blogerlar kuzatuvchilarni yig'latishi kerak siz bilan xafa bo'lishi kerak siz bilan bir <laughs> xil yashashi kerakda obunachilar bloger bilan birga masalan hayotingizda qanaqadir qiyin vaziyat bo'lyaptimi bloger bo'lsangiz obunachilar bilan ulashishingiz kerak ular siz bilan bitta hayotda yashaydida hozir gaplaringizni eshitdim professional darajadagi ma'lumotlar bo'ldi deb o'ylayman chunki chunki man manda masalan instagram bo'yicha ko'p ma'lumot yo'q rosti chunki instagramni boshlaganimda hali olti oy yetti oy bo'ldi bundan oldin masalan faqat youtubeda blogerlik qilganman youtubeda bunaqa short yoki emotsiya emotsional videolar olish shart emas youtubeda основной informatsion roliklar yaxshiroqo rosmotrga ega bo'ladi nars o'rganish uchun kiradihamm да вот o'sha prosmotr ko'p bo'lishi uchun man o'ylashimcha emotsiya berish kerakda obunachilarga ko'rayotgan odam hozir bunaqa bunaqasini hali ko'rmagansizlar deyapsiza nima ko'rsatarkan deb ko'radida odamlar oxirigacha bu nima ekan удержание bu keyin albatta obunachi ko'payishi uchun to action qilish kerak har doim man videolarimni oxirida yoki o'rtasida yoki eng qiziq paytida aytib qo'yaman amerika haqida ko'proq shunaqa videolar uchun obuna bo'linglar yoki ko'proq shunaqa videolar profilimda bor deyman endi bu banalniyd zerikarli man hmm. oxirgi payt qanaqa qilishni boshladim birinchi ikkinchi qism qilishni boshladim hmm. birinchi videoni masalan kahеляga tepaga chiqib biletim tushib ketganini qilgandimda e, keyingi videoda biletimni manga kuydimi biletim yoki man oh. işte me, wow, mani kaчелиga chiqarishdimi o'sha haqida qildimda odamlar уже birinchi qismi chiqdida а u там ikki yuz mingta prosmotr bo'ldi o'hе odamlar so'rab yotibdi aka ikkinchi qism qachon chiqadi ular kirib уже obuna bo'lib qo'ygan man ikkinchi qismini ko'rish uchun qani amerikada bileti tushib ketdi osmonda kачеля chiqib chiqarishim chiqarishimkahlii masalan shunaqa yo'llarni qilish kerak odamlarni заставить qilish kerak profilga kirib keyingi videoni kuttirish kerakda yoki masalan mana gapiryapman gapiryopmanda mana sarvar akamni dojlari yaqinda avariya bo'lgani haqida video qanaqa boshlanyapti amerikaga nimaga yana keldim degan boshlanyapti gapiroman gapiryolmay videoni oxirida video davomida sarvar aka meni kutib olganini aytyapman oxirida sarvar akani moshinalari urilib ketdi bu haqida alohida video qilaman yaqinda dedimda shuning uchun kirib obuna bo'lib qo'yinglar dedim i do'chlari urilgani haqida video chiqishi kerak edi sarvar aka ruxsat bermadi shunga chiqmadi u вот hmm. shunaqa qilib qiziqtirib obunachilarni o'ynatish kerakda hmm. kirib chiqib yurish kerak profilingizga Yeah, there, there. siz bilan ощi hal siz bilan ovora bo'lib qolish kerak да shunaqa tushunali tushunarli yaxshi ma'lumot man ham xudo xohlasa вот bu pokasdan keyin ancha ko'tarilib ketaman deb o'ylayman man уже bir millionпромотр nafaqat siz xudo xohlasa mana bir yarim million начинающий blogerlar hamda chet el haqida blog blok siz o'zi vesta biznes va marketing bo'yicha o'qiysiz manimcha ha o'sha fakultet tanladim man mana shu bo'yicha ketmoqchiman bloging bo'yicha man xudo xohlasa mana shu yilni oxirigacha maqsadim bir millionaga chiqish instagramda xudo xohlasa hammasiga nasib qilsa bitta qarsak chalib yuboringlar nea o'chirib qo'ydingiz uzun bo'lib ketmasin deb o'zi oi pdkast ham uzun bo'lib ketdi manimcha ha bir soat bo'ldi xolos <coughs> blogerlarni bilasizlarmi nima narsasi zo'r qiladi qizlar bilan bilmadim tanishib olish manda вообще zo'rda video olamanda I'm shooting video can i take interview from knyou deymanda mm shunda -hmm. shundoq уже connection paydo bo'ld sherda gaplashib <laughs> instagram see your my your video in my instagram deymanda instagramdan oliolaman shunaqa <laughs> qilib lekin <laughs> video olmayman просто по приколу nimadir qilaman <laughs> dada tushunarli siz qarang hozir shunaqa qilsin deysizmi o'zi yo'q endi просто li qizlarn urnmoqchi bo'lganlar amerikanikiga uylangan bo'larmidingiz qaranglar man amerika fuqarosiga uylangan bo'larmidim qarang o'zingiz oylan сразу fuqarolik haqida gap да да fuqarosiga uylanish bu anaqa emas man uchun qanaqangidir maqsad yoki bo'lmasam qanaqanidir bir planlashtirilgan narsa emas lekin taqdir taqozo qilib qolsa yo'q demasdim hech qachon orqaga qochilinmaydi haligi misol nima deydi culture tradition agar bir xil bo'lsa misol musulmon bo'lsa asosiysi и biz fikrlashimiz o'zimizga mos tushadigan bo'lsa mindsetimiz aytganimdek misol man qanaqangi hayotni qanaqangi o'ylayman agar u ham shu unaqaga to'g'ri uylanadigan bo'lsangiz qis qilib agar pasporti borda daa pasporti bo'lsa uylanami amerika pasporti uchun hamma narsaga tayyor o'zi o'zi video o'zi shunaqa videosi bor muhammadni ama amerikanka bilan siz uylangan bo'lardi yo'q nimaga xotinim o yo'q siz uylangansiz oi kor yomon qiladi yo'q qaranglarda ho'p nimaga bu nima farqi bor amerika fuqarosini o'zbek fuqarosiga nima nimasi bor ortiqcha kam yo endi hozir inria bo'lsinch to'rt yildan keyin katta bo'lsangiz bilasiz yo' uzr qarangda man mana qaranglarda man anaqa qilmanglar man juda ko'p joylarda bo'ldim juda ko'p odamlar bilan gaplashdim hamma odam o'zini oliyman deb o'ylar ekanda misol haligi qochayotganm ham quvlayotgan ham to'g'ri ekanman deb o'ylar ekan endi man o'ylaymanki agar kimda kim birinchi o'rinda shu musulmon bo'ladigan bo'lsa allohni roziligi birinchi o'rinda turadigan bo'lsa man uchun shu narsa oliy narsa shu narsa to'g'ri keldimi qolgan narsaga to'g'rirlasa bo'ladi qolgan narsaga ko'z yumsa bo'ladi qolgan narsalar mana misol man hayotda agar misol deylik endi men hech qachon ota onamga qarshi chiqmayman agar majbur qilsa yo'q demasdim lekin agar manga misol mana bu qizga uylan bu qizni misol deylik haligi nasl nasabi zo'r yoki bizni qarindoshimiz туда суда bo'ladigan bo'lsa man bu narsaga qo'ldan kelgancha qarshi chiqardim lekin bu degani aytarib yuboradim emas hayotda man ota onam yo'q demaganman yo'q demayman lekin man hech qachon o'zbek qizga uylanaman demayman farqi yo'q pokistonlikmi indoneziyalikmi da da да misol agar man hozir o'ylab anaqa qilay misol hozir man ko'chaga chiqamanda bitta hindistonlik musulmon qiz hafiza yaxshi man qanaqangidir bo'lib haligi nasib bo'lib anaqa bo'lib qoldi man dadasi bilan tanishib qoldim o'sha yerni o'zida kerak bo'lsa man qizingizni yaxshi ko'raman menga bering deyman bo'ldi desa manga farqi yo'q afrika fuqarosi bo'lmaydimi r ja qora bo'lsa ham bo'lmaydima izni manga qarab qora bo'lmaydimi deyapsiz hozir telefon qilaman bo'yicha yaxshi gap ketmadi lekin mana shu joyda diskriminatsiya o'n ikki soatlik parvoz mana man bir marta kelganman amerikada o'sha o'n ikki soatlik parvoz bilan vооpshе man karta o'ynab ketganman bilan lekin suabilaman karta o'ynab ketganman behazir layaklar zo'r bo'ldiku unaqau nima deydi ajal bu ajal emas bir marta kelib bir marta qaytib yana bir marta kelyapsiz uch marta yana to'rtinchi martaga o'n ikki soat olti marta borib keldim bekor bo'lsa borib kelib yuraverarkan yain siz yo to'rt marta borib kelibman hozir to'rtinchi marta ketasiz ketasiz ketaman <gotcha> to'rtinchi <coughs> da o'n ikki soat qarangda mana misol manda o'zimda shunaqa bo'lgan amerikaga bir narsa qilib kelib qolsam qaytmayman degan qanaadir miyamda narsa bo'lganda nimaga sizda shu narsa yo'q amerika nimaga qolib ketmayman да nimaga biza qolib ketdikku boshqalar ham qolib ketdi endi bilmadim sizlarni lekin maenda man boshimdan o'tkazgan momentlar holatlar juda ценит qilamanda qadrlayman eski tanishlar eski joylar nuqul masalan eski o'zim bolaligimda katta bo'lgan joylarga borsam mazza qilaman de ko'nglim xotirjam bo'ladi и amerikaga kelsam bu yerda hech qayerdai bilmaymanda masalan man bilan bog'liqlik yoshligim ham o'tmaganda amerikada и man o'zimni xuddi begona joyga tushib qolgandek qolgandeya ortiqcha odamdek his qilamanda bu yerda o'zimni to'g'ri to'g'ri siz aytayotgan narsalarda man ham boshimdan o'tkaman o'zbekistonda man р masalan yana nima narsa kimdir manga sakrab qolsa nimadir deb gapirsa masalan man ham talashamanda lekin amerikada man yerda ikkilanaman qora agar shtonni tursigini osiltirib turg'islar bilan nimadirlar desa manga man u bilan sporlasha olmaya о pistoletan chiqarishi mumkin ha pistolet bilan o'tadi to'g'ri yaxshi да вот o'zbekistonda masaan endi shunaqa o'zimni bemalol his qilaman to'g'ri qarangda man aytmoqchi bo'lganim bitta oddiy savol bu sal boshqa mavzuda bo'lishi mumkin o'zbekistondan oldin amerikadan oldin boshqa davlatlarga ham chiqqanmisiz dubaydan tashqari yo'q o'n uchta davlatda bo'lganman qaysi qaysi hozir <coughs> aytib uh, beran просто ayting yevropada fransiyada shvetsariyada uh -huh. italiyada bo'lganman uh -huh. manakoda monako alohida davlat uh -huh. uh, united kingdomdan oh. o'sha angliyada shotlandiyada bo'lganman qaran shu joylarga o'ziz yakka borganmisiz ota onam bilan yo o'ziz yakka borgan joylarchi amerika <laughs> faqat amerika endi italiya italiyaga bitta o'zim borganman qancha qolgansiz bra ikki hafta о моеу ishb'yicha bordi qanaqangi ir musofir bo'lib borgan joylaringiz bormi amerika amerika mana shu musofirchilikni boshidan ketkazgan jivanda kelganda jayvan bilan kelganda ishlagan o'sha vaqtda salgina bo'lsa ham paytlaringiz o'sha qiladi manimcha ajoyib qarangda menda hozir xayolimdan bitta narsa o'tib qoldi bu aytayaptiki o'zbekistonga borsam xotirjam his qilaman unaqa deyaptiyu manda bunday bo'lganda man o'zbekistonda yurganimda ham rostdan ham yosh bola bo'lganman и o'ta yosh bola manga muomala qilishgan bu nima demoqchiman hech narsani o'zim hal qilmaganman lekin polshaga chiqqanimdan keyin hamma yo'i o'zimni qo'limda bo'lgan o'zim haligi mas'uliyat o'zimni bo'ynimda bo'lgan endi man agar to'g'risini aytaman bu narsa kimgadir yoqari yoqmas lekin qanaqangidir man uchun ona vatan deganda man to'g'risini aytaman ko'pincha o'zbekistonni tushunmayman man uchun agar man hozir polshaga qaytib borsam mani eski tanishlarim o'sha yerda sababi u tanishlar mani tanishimda birov manga yordam misol dadamn o'rtog'ini o'g'li emasda o'shaning uchun aytmoqchi bo'lganim agar siz ham birov boshqa joyga borib turib o'ziz кarоче mustaqil haligi yashash hayotingizni boshlab turib keyin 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 ужe haligi qanaqangidir o'zbekiston deganda to'g'ri vatan o'sha yer tug'ilib o'sgan joyimiz lekin qaytib borish sizni xayolizga ko'p ham kelavermaydi hali hali manimcha bu ma'lumotlar sanjar hozir yoshlaringiz bir xil ha manimcha ikki ming uchinchi yil bir xil yoshmiz ha yoshlar bir xil lekin manimcha sanjar hozircha hozircha harajatlaringizni o'ziz qilmaysiz manimcha man o'qiyman man и man blogerlikdan hozir mana narxini aytaylik aytgancha siz ikki yuz ming dollar topaman dedingiz boy ikki yuz ming dollar topgan rostan ham mana bu yonimda o'tirgan kishi да man temani zo'r da birdan hozir hozir bitta hozir bitta narsa avval qilaylik to'xtang siz xudoga shukur ota onam borim baxtimga sog' bo'lishsin aytib ketang чтоom odamlar odamlar aytsin bu hunga amerikaga qolmayman amerika o'zbekistondaman bu bola bu bola masalan bu bola uh, blogerlikdan buncha ko'p pul topadi shuning uchun travel ko'p travel qiladi deb o'ylashmasin o'zbek o'zbek uh, hozircha uh, siz endi endi manimcha norмальный уровеньga uh, chiqib oldingiz ну blogerlar uh, blogerlik bo'yicha bir million chiqqandan keyin нормальный уровен hozir ham xudo xohlasa rahmat расход расходlar qancha rasxod nimaga aynan mana hozirda travel qilyapsiz amerikada um... bu yerda o'zi vend anaqasi bo'lishi kerak edi hamma kofelari suvlari hozir osmondan paydo bo'lib qoladi qancha qanc eh xudo pul ber ko'rdinglarmi mana shunaqa qilsanglar pul keradi hop yo'qendia masalan amerikaga kelishim xarajatni o'zi ular ekspenser ko'tarib berdi bilet manga manga bilet tekinga tushdi tga ha bu yerga kelib ketishimga pocket moniga ham ozgina pul berildi endi qanchaligini aytolmamiz sirda hozir bo'ldi bo'ldi yo'q biz tushundik yaxshi ну u uch oylik kontrakt unga yarasha mehnatini ham qilib qo'yishim kerak mana reklama syomka qilib qo'yasiz uchta post qo'yishim kerakqarang endi hozir siz ikki yuz ming dollar deyapsizu man ikki yuz ming dollar qi man o'zi anchadan beri sizni taniyman hozir ozirikkiyuz mingdllari man qanaqangi ayima ham sil'dar qancha pul bo'ladi ai yo' blogelikdan ikk yuz ming dollar topib blogerlikdan topganman dak siz endi ko'proq ishlat yo mana yo ha blogerlar hayp qilishni yaxshi ko'radida blogerlar hayp qilishni yaxshi ko'radi и o'sha vaqtda man o'zbekistonda ishlagan vaqtimda prosmotrlar man ishlagan kontraktorlar yaxshi man tematikani yaxshi tanlaganman avto avtoblogging bo'yicha videolar qilganman и manga нормальный kontraktlar tushgan birinchi kontraktim bu hyundai avto aziyadan edi ya'ni hyundai hmm. brendi o'zbekistonda birinchi marta kirib kelganida man ular uchun oltita rolik tayyorlab berganman va bu ular bu qiyin bo'lgan lekin man нормальный summaga ularga charj qilganman tabriklayman rahmat hozir bunaqa summada yo'q aytingmi qachon reklama ko'payishni boshlaydi blogerda man qanaqa sezdim reklama reklamani tortadida B siz уже qanaqadir produktni reklama qildingizmi даже man sizga agar shermuxon agar reklama chiqmayotgan bo'lsa tavsiyam endi tekinga reklama qiling nimadir tekinga reklama qilasiz уже sizni kompaniyalar ko'radida bu bolaga чото reklama berishyapti foyda bo'lyapti что то bola deydida sizdan ham reklama ishonch paydo bo'ladida и reklama qilavergan saringiz marketologlarni o'zini ani uh, networking bo'ladi marketologlar bir birini -bir -bir taniydida o'zbekistonda mm -hmm. bir biriga уже maslahat berisni bohladi manabu bola amerika haqida kontent qiladi sani produkting mana shunga to'g'ri keladi shunga v sit bo'yicha reklama qildir deb tekinga bo'lsa ham aviasa man reklama ko'p qilardim tekinga hozir ham mana ketdi tekinga man aviasg yozganman daвай hamkorlikda ishlaylik deb man statistikagizni yuboring dedida aka nega javob bermaysiz yubordimda statistikami javob bermadi ignor qildilar unaqa unaqa endi anaqa qilang siz reven oling qasos olinlaryo' q lekin ana shu blogerlarga реально zo'r maslahat reklama qilish kerak reklama qilish kerak lekin нормальный narsani reklama qilish kerak ya'ni reputatsiyani shunaqa narsani reklama qiling prime reklama qilish kerak bu reputatsiyasi bor brendda ishonchli brend prime reklama qilish kerak bu masalan oldi qochdi prodaktion emasda конкретный mana bunaqa звук запис hozir mana ko'ryapsiz sifatni ko'ryapsiz mazza qilib eshityapsizlar boravering mazza qilib mana bu heshtek ko'ryapsizlar hammasi bizarga mazza qilib o'tirishimizga sharoit qilib berilgan и bilasizlarmi soat nechi bilmaysizlar to'rt soat ertalab to'rt bo'ldi to'rtu o'n bo'ldi uch soatdan keyin aeroportga borishim kerak а багажimni cheking qil topshirishim kerak да bo'ldi bo'lmasam kech bo'lgan bo'lsa yig'ishtirsak bo'lara sekin sekin bo'lmasam shunday qilaylik siz hozir mana ertaga ketyapsiz o'zbekistonga siz instagramingizdagi podpischикlarinizga ayting siz ertaga ketayotganingizni bizni ya soatam to'rt bo'lib qlibdi biz qolib xudo xohlasa shu yerda pdkasla davom ettiramiz biz ketik forever amerika давай живойstoi ko'rasizlar bloger bo'ladi barchaga xayrli kun do'stlar hozir biza podkast oldik mana yonimda bolalar qalaysizlar lazbek ismingiz nima amerika orzusi sher muhammad podkast oldik xudo xohlasa man bugun hozir besh soatdan keyin uchib ketaman reysim bor и e bolalar xudo xohlasa mana podkastni mendan keyin davom ettiradi hozir biza podkast oldik ikkita man o'zimni kanalimga chiqadi xudo xohlasa instagramga ham qo'yib boraman bular alohida xudo xohlasa prime kreativ tem bilan o'sha da podkastlarni keyingi davomini olishadi da amerikadagi ge blogerlar bilan а amerikadagiarolar uh, uh, hamyurtlarimiz bilan uh, mana bekzod bilan mana bekzod bu yerda asoschi prime kreativ team komandasi agar podkast mana shunaqa yaxshi kachestvada bo'lsa odamlar qo'llab quvvatlasa manimcha bular davom ettiradi mana e stil hmm. do'stlar xayr salomat bo'linglar layk like bosinglar uh, bizar layk like ko'rsak ko'zlarimiz xuddi dollar chiqadiku xursand bo'lib ketamiz shunaqangi anaqa muzika yo'q bu yerdah hozir yana bir ikkita savol bersan mayi operatorlar o'chirib qo'yadi kamerani обязательно obuna bo'linglar profilga qaysi profilga qo'yiladi bu bilmayman lekin qaysi biriga qo'yilsa ham obuna bo'lib qo'y alattakommentariyada yozinglar lazzbek shermuhammad javob berasizlar kommentariyadagilarga alata albatta svi bo'i sog' bo'lasizlar rahmat 那那老师，可千万别，千万别生气啊，要帮忙